Ona orasidagi farq ajoyib. Ona seni dunyoga keltirayotganda og'riqdan dod soladi. Ota bo'lsa seni ulg'aytirish uchun umr bo'yi zahmat chekadi. Ona mehr bulog'i, ota hikmat qudug'i. Ona go'zallik va kamolat timsoli, ota jiddiylik va aql timsoli. Ko'zlaringni ochishing bilan seni yaxshi ko'radigan onang. Ko'ziga ko'rinmasang ham seni yaxshi ko'radigan otang. Onang kasal bo'lsang yig'laydi. Otang yig'lasang kasal bo'ladi. Onang sendagi mas'uliyatni zimmasiga oladi. Otang senda mas'uliyat urug'ini ekadi. Onangni tug'ilishing bilan taniy boshlaysan. Otangni ota bo'lganingdan keyin taniysan. Onang senga hayot bag'ishlaydi. Otang shu hayotni qanday yashashni o'rgatadi. Ona bebaho, ota betakror. Assalomu alaykum qadrdonlar, Allohga hamdlar bo'lsin. Shunaqisi sal-sal xaro bo'lar ekan. Xo'p. Madina Munavvaraga ota-onasini ziyoratga jo'natayotgan do'stlarimizga bir nasihat, maslahat o'laroq shu so'zlarda aytgan bo'lardi. Avvalambor Alloh taolo himmatingizni ziyoda qilsin. O'zidan so'ragan murod maqsadlaringiz ortig'i bilan bersin. Bunga sarflagan mablag'laringiz Alloh taolo o'zi o'rnini ko'p-ko'p to'ldirib bersin. Xo'p, bizning so'zimiz shu bo'ladiki, Madina Munavvaraga, Makka Mukarramaga, umra ziyoratiga, haj ziyoratiga ota-onalarini yo onalarini, otalarini o'zini jo'natayotgan birodarlar, bizning yaxshi maslahatimiz shuki, albatta qarilik insonni yoshligidagi ko'p narsalardan cheklab qo'yadi. Xotirasini o'g'irlaydi, jismini zaiflashtiradi, ko'p narsalardan mahrum qiladi. Tunlarni bedor qilib qo'yadi, xayolni parishon qilib qo'yadi. Dard yomoni qarilikdir yorollar deydi. Va har kim o'zini onasini pehlini qanaqaligini biladi, nima ovqat yaxshi ko'rishini biladi, qanaqa joyda yotishini biladi, qanaqa joy yoqmasligini, qanaqa so'z yoqadi, qanaqa so'z yoqmaydi, pehli qanaqa. Hammasini, hamma farzand o'zini ota-onasini pehlini biladi. Bu yerga kelgan ko'p holatlarda, ko'p onaxonlarni xotirlari pand berib qoladi, qaysi yotoqxonada turganlarni eslardan chiqarib beshadi. Bir necha bor eli boshilar ko'rsatib oborib kelsa ham nima? Xayol parishonlik, qarilikni bir alomat sifatida u nimalar eslardan chiqib qoladi. Ayrim onalar oyoqlari uyushib qoladi, yuralmaydi, ko'p chiqib kelalmaydi. Shuning uchun Madinaga 4 kunga kelgan onalarni o'zi ham, otalarni o'zi ham bir marta masjidga kirib chiqib, yaramay qoldim deydi, oyog'im uyushib qoldi deydi, yo kelgan joyimni yo'qotib qo'yaman deydi. Bu yerda Masjidun Nabaviyda o'zi vaqflari bo'ladi, bepul aravachalar beradi. Bepul aravachalariga solib, Masjidun Nabaviyga olib kirib, Masjidun Nabaviyda atroflarini aylantirib, janobi hazratlar avzolarining oldida o'tirib olib, birgalikda salovatu salom yo'llab, duo olib qoladigan joylar bu joylar. Masjidul Haramda ham shunday. Birga tavof qilib, odamlarni ichida yo'qolib qolaman deb birinchi kuni tavof qilib kelgancha boshqa tavofga chiqalmaydi ayrim onaxonlar, otaxonlar. Shuning uchun aziz aka-ukalar, o'zimiz hamroh bo'lib kelaylik. Moddiy mablag'imiz yetmasa, do'st qadrdonlar bilan bir maslahat qilib, pul topiladigan narsa, ayrimlar aytadi, siz borib kelavering, keyin ham boramiz deydi. Keyin nasib qiladimi yo'qmi, Xudo biladi. Shuning uchun birovga ishonib topshirgan holatimizda ham o'zimizchalik bo'lmaydi. Alloh taolo hammalarimizni qodir qilsin. Hammalarimizga Alloh taolo o'zi yaxshiliklarni bersin. Zero niyat qilsa o'zi yetkazaveradi. O'ziga oson, o'ziga oson. Alloh taolo o'zi barchalarimizni yaxshilada qilsin. O'zi rozi bo'lmaguncha dunyodan olmasin. Alloh taolo o'zi qudumlarimizni, qalblarimizni muhabbat bilan nasib aylasin. Assalomu alaykum.